Assalomu alaykum barcha barchaga hurmatli tutagi jasurat kanali obunasi YouTube chorvasi xo'jalari. Akalar, ko'pchilik bulardonlardan so'raydi. Nuqil qimmat chiqarasizlar? Xo'jalik bo'l, dehqon bo'larni chiqaring deganlarga. Akalar, sizlarga videorolikni boshladik. Bulardonlardan Anjomdan chiqarmoqchilari Xolonbek cho'ja bozoridamiz. Like'ni bosinglar, aka zo'rdan zo'r videolar chiqaveradi. 24 sentyabr hafta kuniga seshanba. Kanalda yangilar biz endi kuzatib turganlar. Ekran past tarafda podpisasi yoki o'zbekchasiga obunadigan zo'r o'sha bosib qo'ysiz. Shunda biz kirib borayotgan videolar SMS sardoblar turadi. Like'ni bosib biz boshladik. Bola buqa. Bola buqa aka. Necha oyli bo'ldi? Necha oyli bo'ldi? 7 oy. 7 oy, necha tug'ishiga? Birinchisiga? Ha, to'g'risiga. Qancha suv bor? 4-chi qorida, bo'g'oz, necha oy? 4 oy. 4 oy. Suti qancha? Suti qancha? 5ta, 5ta. 5ta suti bor. Hozir bizda 4 oy. Necha pul yapsiz? 20 ming bemalol kelaveradi. Nechinchi pul deyapsiz? 20 million deyapman. 20 million. Savdosi qancha bo'ldi? Savdosi 16 million yetdi. Bermadingiz. Qo'l sotasiz. Nomer qoldirasizmi hozir aka? Ayting. 90 769 769 83 89 83. Oldinda radio sanjilar gapirishi shuning uchun yaxshi bo'lmadi akalar. Bu bir 1.5 1.10 atrofidagi bu kichkina lekin 4 litr 4 litr sutga 4 oylik bo'g'oz, bolasi 7 oylik bo'qati ketdi. Bir xil ahvol bir-biri bilan. Bola nima aka? Keling, keling, keling. Bola o'nachi. Bola o'nachi. Mana. Bola navos aka. Bolasi navos qancha sutga? 8 litr. 8 litrga bolasi navos. Nechinchi bolasiga? 4-chisiga, zo'r. Qancha deyapsiz? Nechta pul deyapsiz? 16. Zo'r. Nechta savdo bo'ldi? 14 ming 200 ming savdo bo'ldi, 16 aytilishi. Agar bo'ylari 1.5, 1.10, 1.15 atrofida, lekin kichkina emas ekan, lekin. Zo'r. Yaxshi kerak. Agar nomer aytamizmi? 95li 043 74 66 telefon qilarasa yomon baqirar ekan. Bu ham bola buqa. Nechinchisiga? Ikkinchisiga. Necha oylik bo'ldi? 5 oylik. 5 oylik buqacha bola. Qancha sutga beramiz? 12 sutga. Ikkinchi bolasiga bola buqa. Nechta pul deyapsiz? 20. Savdosi qancha? 18 ming savdo bo'ldi. Bu 1.15 atrofidagi sigir. Qancha dedi savdosini? Savdosini qancha dedingiz? 18 ming. 18. Telefon nomer aytamizmi? Yo'q, yo'q, sharf yo'q. Aytavering. Bardori bor. Bardori bor, bo'ldi, baraka top. Bola qo'nadigancha. Necha oylik bo'ldi bolasi? Bolasi 3 oylik. 3 oylik bo'ldi. Gaz uzun ekan zo'r. Necha tug'ishiga? Birinchi bolasi. Qancha suv bor? 7 litr. 7 litr, zo'r. Yaxshi ekan. Necha pul deyapsiz? 17 kam bor. Savdosi qancha bo'ldi? 14 million savdo bo'lsa kerak. Bitta o'lchi yaxshi ekan. Bo'yi 1.15 atrofidagi sigir. Telefon nomer aytasizmi uka? Telefonimiz 94lik. 94lik. 088. 088. 3817. 3817. Akalar necha puldan bo'ldi? 10700 ming so'm bo'ldi. Etiga 100 mingga ketdi. Mashinam chiroyli ekan. Makina qaranglar. Nechinchi tug'ishiga aka?
İkincisi bola nima? Bola namoz ikincisiga. Qancha sutga beryapsiz? 500 zo'r. Bola olgan İkincisiga 15 sutga kela. Zo'r. Nech pul? Kami bor. 24 kami bor, 18 ming so'm olyapti ekan. Tuqamlari zo'r ekan, sog'ish kerak. Yangi tuqani nechi kuni bo'lib ola? 4 kuni bo'ldi. Chiroyli sifatli mol ekan. Karokazdan yerga yaqin suv ko'p deganda. Sho'radiganlar ekan. Karokali ekan. Bo'yi 1.20 atrofida. Lekin sifatli. Sifatli. Nomer qoldirasizmi aka? Ajoring. Yana bo'ladimi shunaqa? Endi buvasi bor-ku, endi bag nomer qo'ymiz aka. Qo'ysa zo'r bo'ladi. Yaxshi. Yaxshi kerak. Aka, sizga nima bola? Bola bo'nadi. Necha tug'ishiga? Necha tug'ishiga? Sizga bola bo'nadi. Qancha suti bor? Bo'ladi aka. Bo'yi 1.15, 1.20 chiqarganda. Shuncha bo'ladi. Qancha deyapsiz? 18 ga bor. Shuni qancha dedik? 10 litr suvga. 18 ga bor. Ayog'ingizlar bor. Bitar bor ayog'ingiz. O'zi qo'lingizdan. Qo'lingizdan. Qo'lingizdan ko'tar, oyoq ko'tariladi. Qanchaga bermadingiz? 15 ga bermadik. Nomer qoldiramizmi? Ayting. 91. 91lik. 612. 98 97 Bola necha oylik bo'ldi? 2 oydan o'tdi. 2 oydan o'tdimi? Baraka toping. Agarlar sigirlar serob ko'rsatib hozir. Bola nima? Bola o'nadimi, buqami? O'nadi. Nechi tug'ishiga aka? 5-chisi. Qancha sutga beryapsiz? 6 litr hali bolasi baylangan. 6 litr hali baylangani yo'q. Nechi pul deyapsiz? 15 ga. Savdosi? 10 yarim. Bu 1.10, 15 atrofida. 5-chi bolasiga. Qancha savdo qilishdi? 10 yarim. 10 yarimga bermadingiz. Yursa sotasiz. Ozgina qo'yishsa beraveradi. Nomer aytamizmi? 97lik. 97lik. 233. 233. 66 67. 66 67 telefon qildirasiz aka. Zo'r. Baraka toping. Ha, navbatdagi. Aka, bola nima? Qo'najin ekan a? Bola bola, necha tug'ishiga? 4-chisiga. Qancha sutga? 10-15-ga 4-chisiga. Yaxshi, tarilmoq ekan. Qancha deyapsiz? Buni 22 deyapsan. 22 deyapsiz. Savdosi qancha bo'ldi? 17 800. 18 ming savdo bo'ldi. Nomer aytamizmi? Yo'q, sotib ketdim. Bo'ldi, xo'p. Tizsigini o'zing ko'rsatdik. Nomer qoldirishmas ekan. Qarokalar. Zo'r. Navbat aks. Aka, bola nima? Necha tug'ishiga? 2-chisiga bola bo'ladi, savdo bo'lyapti. Uchovlari o'p ketdi. Uni yetarga sotilmayapti, 2-chi bolasiga. Qo'lni ushlang. Bolardan bo'ladi yana. Yuragizni ko'rsating yana. O, polvon aka, karobkali. Yaxshi. Yaxshi, sutini zo'ratyapsiz. Insofli inson aka. 8-daga olinyapti xaridor ustida. 17.5ga bermayapsizmi aka? 17.5ga bermayapsizmi? 20 million. 5 pul bo'ldi. 13 million. Bola buqami? 13 millionga sotildi. Nech pul bo'ldi? Hojaga qanchaga sotdingiz? Chichakam 40 million. Chichakam 40 million. Hurmatli akalar, sizlarga pul arzonlaridan bir qadar ko'rsatdim. Endi sotilgan olinganlardan ko'rsatib boramiz. Mana chiqyapti. Bozor narxlarini ko'rsatib boramiz bir yo'lini. Hurmatli obunachilar, videoni zo'ri shu yerda bo'ladi. Like bosaveringlar. Sizlarga zo'r videolar chiqaveradi. Shved nech pul bo'ldi aka? Nech puldan bo'ldi aka bular? Nech pul bo'ldi? Aka, bu qancha pul bo'ldi?
10 million so'm bo'yi bir atrofdagi sher bu ta. Kirgan gaplashib kelamiz. Elyor Rus. Jasur Rus aka. Mana qaranglar. Nima deb o'rnashdi? Aka nech pul bo'ldi? 12 million so'm. Bu lechani zo'r ekan, sutdan to'ygan 12 million so'm. Olishibdi. E baraka topsin. 12 million. Olla, aka bo'ldi. Ana. Ketdi. Ot nech pul bo'ldi? Aka qancha bo'ldi ot? 15 million 800 ming so'm tansha ot. Yosh kichkina buqalar qatoriga kirmadim, tiqinchi edi. Shu yerda hammasi bir sotilgan chiqib ko'rsatdim. Nech pul bo'ldi? 7.5 bo'g'ozmi? Qisir 7.5 million qisir. 7.5 5-6 litr suti bor ekan. 7.5 million so'm bo'libdi hozirgi. Hayde, ochiq. Nech pul bo'ldi, omaki? 8.5 million. Suti bor. Nech pul bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? 6.5 million so'm. 200 litr suv bor, 6.5 million. O'zingizlar. Bu qalar nech puldan bo'ldi? 2.8 million jubiga bu qasalar. Tushdilar. Shu yer nech pul bo'ldi aka? Qanchadan qaytdi? 13 milliondan qaytdi yana bola, bolasi bo'lmasdi. Nech pul bo'ldi amaki? 12 million buqa. Oqshi. Nech pul bo'ldi? 25.5 million so'ga sigiri zo'r mana. Bola ham polvonida. E baraka topsin. Qancha bo'ldi? O'pdan ketib o'taman, nos. Qancha bo'ldi bu? Nech pul bo'ldi? Nech pul oldi-ku? Ha, bilishmasa. Aka. Aka ko'cha tuzur. Aka nech pul bo'ldi? Ha, ketishdi. Oli nima qildi oshna? Demayi. Qancha bo'ldi aka? 17 million. Qancha suti bor? 10 ta suti bor. Bu qalar qancha bo'ldi? Aka nech pulga oldingiz? Ey. Sotilmadi. Sotilmasa ketibdi. Ama aka nech pul bo'ldi? Nech puldan? 4 million. 4 million 600dan qatibdi. O'nadimcha. Bu bir atrofdagi o'nadi. Aya shu oxirgi chiqishi. Bundan keyin efir to'xtatamiz videoni. Ha, buni sizlarga ko'rsatdim. Uzr. Nech puldan bo'ldi? 14.5 jupiga bu qachalar. Hozir 2 bo'ldi. Bu bir atrofdagi. Nech puldan bo'ldi qo'ylar? 7 milliondan so'lag'a 2 ta ushlab tutgan. Bo'g'ozmi? Qisir. Qisir 7 million. Nech pul bo'ldi shved? 19 million so'm shved. Zo'r ekan bo'g'oz. Qanchadan bo'ldi buqalar? 7.5 million so'mdan buqachalar, 4tasi bittaga. Qo'ylari bir atrofdagi buqachalar, ana. Jasurus, nech pul bo'ldi? Bo'lmasa-da, 17 million so'mga ketdi. Hammalarga rahmat. Keyingi videorolikda ko'rishguncha akalar.